Harakat hayot asosi. Hayotimiz davomida bosgan har bir qadamimiz bizni manzil sari eltar ekan, bosib o'tgan yo'limizga nazar tashlaymiz va ortda qolgan yo'limizni sarhisob qilamiz. Maqsad esa bitta, manzilga yetib borish. Ertami kechmi, kimdandir oldin, kimdandir keyinmi, piyodami, ulovdami, muhimi manzilga yetib borsak bas. Qolgan vositalar, tushunchalar esa nisbiy. Ushbu iqtibos bilan boshlanadigan avtorayt ko'rsatuvining navbatdagi sonini e'tiboringizga havola etamiz. Transport soni oshgani sayin yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash dolzarb masalaga aylanib borishini ortiqcha izohlashga hojat yo'q. Zero, turli rusumdagi avtotransport vositalarining tartibli harakati va piyodalarning mas'uliyatli bo'lishigina ko'pgina ko'ngilsiz holatlarning oldini oladi. Aks holda, qanday ayanchli hodisalar sodir bo'lishini ko'p bora ko'rib guvohi bo'lganmiz. Insonlar o'limi ko'plab moddiy va ma'naviy zararlar aynan yo'l harakati qoidalariga rioya qilmaslik, belgilangan tartib qoidalarini nazar pisand etmaslik oqibatidir. Bu masala esa ayni vujudga kelgan pandemiya davrida mas'uliyatni yanada oshirdi. Bugun yo'l harakati xavfsizligi qoidalariga rioya qilish har doimgidan ham muhim. Buxoro viloyat Ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi bilan hamkorlikda tayyorlanadigan avtorayt ko'rsatuvi ham aynan shu maqsadni ko'zlaydi. Endi namoyish etilgan lavhalarni ko'rib, aytilgan gaplardan to'g'ri xulosa chiqarish foydadan xoli emas deb o'ylaymiz. Shu maqsadda yo'l transport hodisalarining oldini olish yuzasidan Buxoro viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan profilaktik navbatdagi reydlar tashkil etildi. Reydlar natijasida bir qator haydovchilarning o'rnatilgan qoidalarga amal qilmaslik holatlari aniqlandi. Inspektor tomonidan to'xtatilgan mana bu oq rangli davlat raqami 80M667 PA bo'lgan Spark avtomashina haydovchisi rulga o'tirishdan oldin tegishli hujjatlarni ham olib yurish kerakligini yoddan ko'targan deyish qanchalik o'rinli bo'larkan. Hech qanday hujjatlarsiz avtomashinani boshqarish belgilangan tartibda jarimaga solishga asos bo'ladi. Mana bu davlat raqami 01U505QA bo'lgan Malibu avtomashinasi oynalarini qoraytirib olishga olgani, ammo buning uchun kerakli hujjatlarni o'z vaqtida rasmiylashtirish ham lozimligiga e'tibor qaratmagan. Aslida ayollar hujjatlarni talab asosida olib yurishlari bo'yicha ko'p bor e'tiborimizni tortgan edi. Ammo o'zining tanishlari orqali bu gal ham javobgarlikdan qutulib qolishga uringan bu haydovchining rejalari tabiiyki amalga oshmay qoldi. Mazkur holat bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 127-moddasi asosida belgilangan tartibda transport vositasini oynalarini qoraytirish davlat ro'yxatlash va imtihon olish bo'limi tomonidan ruxsat etiladi. Ruxsatnoma bor edi. Afsuski, ushbu ruxsatnomaning muddati 2020 yil 13 avgust kuni tugaganligi sababli belgilangan tartibda ruxsatnoma tugaganligi uchun siz yana qayta ro'yxatlash imtihon olish bo'limidan borib ruxsat olishingiz kerak edi. Afsuski, ruxsatnomasidan harakatlanmaysiz. Javobgarlikni bilmaslik bu jazodan ozod etmaydi. Shuning uchun inspektor tomonidan sizni transport vositasi belgilangan tartibda vaqtinchalik ushlab turish maydonchasiga yetkaziladi. Marhamat, inspektor transport vositasi belgilangan tartibda ushlab turish maydonchasiga yetib qo'ying. Karantin qoidalari yumshatilib, avtomashinalar odatdagidek harakatni davom ettirmoqda. Ammo mana bu Lacetti avtomashinasi sug'urta muddati o'tganini ortiqcha izohlashga hojat yo'q. Bu gal inspektorning oddiy ogohlantirishi bilan javobgarlikdan xalos bo'lgan hamyurtimiz kelasi safar qoidalarga qat'iy amal qilishi aniq. Maqsadga muvofiq holda har kuni ertalab yo'lga chiqishdan oldin va boshqa haydovchilarga ham shuni so'rab qolardikki, yo'nalishga chiqishdan oldin o'zlarining transport vositalarining sozligiga, hujjatlarning to'liqligiga amin bo'lgandan keyingina transport vositalarini boshqarishlari. Va shu o'rinda sizga ogohlantirish berib, sizga oq yo'l tilab qolamiz. Salomat bo'ling. Avtorayt ko'rsatuvini tasvirga olish jarayonida ba'zan ko'ngilsiz hodisalarga ham duch kelyapmiz. Buxoro xalqaro aeroporti yaqinida sodir bo'lgan Jiguli va Matiz avtomashinalarining to'qnashuvida taksi haydovchisi qo'pol qoida buzilishiga yo'l qo'ydi. Qanday deysizmi? Mijozlarga xizmat ko'rsatayotgan haydovchi spirtli ichimlik iste'mol qilib boshqaruvni davom ettirayotganini hech qanday so'z bilan izohlab bo'lmaydi. Buxoro shahar, Orifon ko'chasi hamda Qo'qon tuman, Bahodir Naqshband ko'chalar kesgan chorrahasida Matiz rusumli 80N963PA sariq davlat raqam belgisi avtomashina va hamda VAZ 2103 avtomashinasi surishtiruv jarayonida aniqlanishicha Matiz rusumli avtomashina haydovchisi spirtli ichimlik iste'mol qilgani aniqlandi. Va hamda tegishli tartibda viloyat narkotiklar dispanseridan o'tkazib, belgilangan tartibda avtomashinaga jarima qo'yildi. Biz avtoavariyalarda ko'pincha haydovchilarni aybdor qilib o'rganganmiz. Ammo piyodalarning belgilanmagan joylardan kesib o'tishi natijasida ham yo'l transporti hodisalari qayd etilayotganini unutmasligimiz kerak.
piyodalarning ham e'tiborsizligi ular hayotiga jiddiy xavf tug'diradi. Davlat raqami 80794 AAA bo'lgan Lacetti ham yo'lda hujjatlarsiz harakatlangani uchun jarima maydonchasidan joy oldi. Unga qo'shilib 80Y404 MA Malibu ham vaqtincha shu maydonchaga joylashtirildi. Qo'shimcha jihozlarni o'rnatishda ham belgilangan qoidalar bor. Ayniqsa, mana bunday yuk avtomashinalariga ortiqcha yoritish moslamalarining joylashtirilgani xavf darajasini oshirishi bor gap. Shu sabab bu holat ham tegishli tartibda rasmiylashtirildi. Mana bu Nexia haydovchisining mast holda avtomashinani boshqargani e'tiborimizni tortgan bir mahalda inspektorlar yana bir holatni aniqlashdi. Traktorda katta yo'lda harakatlanib borayotgan haydovchi ham bayram arafasi spirtli ichimliklar iste'mol qilib boshqaruvni davom ettiryapti. Vaholanki, bayram kutilmaganda fojiaga ham aylanishi mumkin. Qo'shimcha ekran, sirenalar o'rnatgan Spark avtomashinasi haydovchisiga nisbatan ham inspektorlar tegishli hujjatlarni rasmiylashtirishdi. Qonunlarni nazar pisand qilmaydigan, o'z oilasi salomatligiga qayg'urmaydigan bunday fuqarolar o'zlariga tegishli xulosa chiqarib oladilar degan umiddamiz. Yuqorida ta'kidlaganimizdek, bugun qoidalarga rioya qilish har doimgidanda dolzarb. Ammo shahrimiz yo'llarida o'zini Yevropa kinolaridagi qahramonlardek his qiladigan yurtdoshlarimiz ham uchrab turadi. 80G 171 MA davlat raqamli Epica haydovchisi yo'llarda ham o'z sho'xligini namoyish etishga odatlangan shekilli, u o'zi va atrofdagilar hayotiga jiddiy xavf solmoqda. Mana bu nozik xilqat vakillarining avtomashina boshqarayotgani bir tomondan yaxshi, ammo yo'lda o'zini ko'z-ko'z qilish uchun avtomashina boshqarilmaydi. Maqsadsiz ko'chada yurish kutilmaganda ko'ngilsiz hodisalarning yuzaga kelishiga sabab bo'ladi. Shu bois ayollarimiz o'z nomiga munosib bo'lib haydovchilik madaniyatini ham puxta o'zlashtirishsa maqsadga muvofiq bo'lardi. Ko'p bora ta'kidlanadigan, ammo hech ahamiyatini yo'qotmaydigan shunday aqida bor. Yo'l intizomni yoqtiradi. Aslida ham yo'llarda harakatlanish haydovchidan, piyoda yo'lovchidan ham tartibli bo'lishni taqozo etadi. Zotan yo'l qoidasi umr foydasi deya bejizga aytilmagan. Buxoro viloyati Ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi bilan hamkorlikda tayyorlanadigan avtoreyd ko'rsatuvi kimningdir qoida buzarligini ommaga namoyish qilib izza qilishdan yiroq. Maqsad bitta, yo'l transport hodisalarining oldini olish hamda aholi salomatligini ta'minlash. Bugun ko'rsatmoqchi bo'lgan lavhalarimiz mana shulardan iborat. Xulosa esa o'zingizdan.